Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Dani Alves Ispaniyada hibsga olindi, u sudda javob beradi. Braziliyalik taniqli futbolchi Dani Alves 19-yanvar kuni Ispaniya politsiyasi tomonidan Barselonada hibsga olindi deya xabar bermoqda Marca. Nashrning yozishicha, Barselonaning 39 yoshli sobiq himoyachisi jinsiy zo'ravonlik ayblovi bilan qo'lga olingan. Qayd etilishicha, Dani Alves Barselonadagi tungi klublardan birida jinsiy zo'ravonlik qilgani uchun politsiya avtomashinasida sud zaliga olib kelingan. Braziliya milli jamoasi futbolchisining keyingi taqdiri sudyaning qaroriga bog'liq bo'ladi. Avvalroq Alves ushbu xabarni rad etgan va buni tuhmat deb aytgandi. Ma'lum qilinishicha, Alvesning qamoq jazosiga hukm qilinishi ehtimoli past. Futbolchiga ma'muriy jazo qo'llanishi mumkin. Eslatamiz, ushbu voqea 30-dekabr kuni Dani Alves Kataloniyada ta'tilni o'tkazayotganda ro'y bergan. 2-yanvar kuni jabrlanuvchi ayol bu haqda politsiya idorasiga ma'lum qilgan. Shunga qaramay, futbolchining yaqinlari va oilasi buni rad etib kelmoqda. Chelsea Tuchel olib kelgan yulduzlarni ko'chaga haydayapti. Chelsea'ning hozirgi bosh murabbiyi Graham Potter avvalgi murabbiy Thomas Tuchel tanlovi bilan o'tgan yozda klubga olib kelingan futbolchilar bilan xayrlashadigan bo'ldi. Murabbiylar shtabi bundan buyon hujumkor futbolchi Raheem Sterling, forward Pierre-Emerick Aubameyang va himoyachi Kalidou Koulibaly'ga imkoniyat bermoqchi emas. Bundan kelib chiqib klub mutasaddilari uchala o'yinchini transferga qo'yadi. Graham Potter rahbariyati yangi loyihani yosh, tezkor, baquvvat va iste'dodli yosh futbolchilar yordamida amalga oshirmoqchi ekani haqida ogohlantirdi. Bosh murabbiy harchand mashhur bo'lmasin, yulduzli onlari ortda qolgan va yangi g'alabalarga ishtiyoqi bo'lmagan futbolchilardan voz kechish kerak degan fikrni olg'a surmoqda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real Holland uchun kurashadi. Real Madrid o'tgan yili hujumchi Erling Hollandni sotib olishga da'vogar klublardan biri edi. Madridliklar poygada yutqazdi, Norvegiyalik futbolchi Manchester City'ni tanladi. Qaymoqlariklar jamoasi Holland transferdan voz kechgan haqida xabarlar bor edi. Biroq Real Madrid Norvegiyalik futbolchini qo'lga kiritishni rejalashtirmoqda. Bu haqda AS o'z sahifalarida aytib o'tadi. Manbaga ko'ra, Real Madrid Erling Hollandni 2024-yilda sotib olishni kutmoqda. Shunda qaymoqlariklar futbolchini 180 million yevroga sotib olish variantini amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Erling Holland Manchester City safida 25 ta o'yinda maydonga tushdi. Ularda hujumchi 28 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Saloh Liverpool muammoga duch kelganini tan oldi. Liverpool hujumchisi Muhammad Saloh jamoa joriy mavsumda qiyin vaziyatga duch kelganini tan oldi. Bu juda qiyin vaziyat, ammo o'ylamanki, biz buni yengib hammasini to'g'rilaymiz, dedi Saloh Liverpool klubi matbuot xizmatiga bergan intervyusida. Liverpool ayni dam APL turnir jadvalida 9-chi o'rinda bormoqda. Mersisaliklar peshqadam Arsenaldan 19 ochkoga ortda qolmoqda. Yurgen Klopp shogirdlari APL doirasidagi navbatdagi o'yinni 21-yanvar kuni o'z maydonida Chelsea'ga qarshi o'tkazadi. Vlahovic o'z xizmatini Real'ga taklif qildi. Serbiya terma jamoasi va Turinning Juventus klubining markaziy hujumchisi Dushan Vlahovic faoliyatini Ispaniya chempionatida davom ettirmoqchi. Golcom portali ma'lumotiga ko'ra, 22 yoshli to'parar o'z xizmatlarini Real'ga taklif qilgan. Dushan 35 yoshli fransiyalik Karim Benzemaning o'rnini bosishga tayyor. Vlahovic keksa sinora safida 2022-yilning yanvaridan buyon o'ynab kelmoqda. Dushanning Turin grandi bilan shartnomasi 2026-yilning o'rtalariga qadar tuzilgan. Uning transfer narxi 80 million yevroga baholanmoqda. Italiya chempionatining joriy mavsumida hujumchi 10 o'yin o'tkazib 6 ta gol urdi va bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Karaskoning narxi ma'lum bo'ldi. Belgiyalik hujumchi Yannik Karasko Barselonaga o'tishga yaqin turibdi. Hozirda u Madridning Atletico klubida o'ynamoqda.
Sport S nashri xabariga ko'ra, ko'k kanonliklar belgiyalik futbolchini taxminan 20 million yevroga sotib olishi mumkin. Transfer Market portali futbolchini 30 million yevroga baholamoqda. Carrasco 2020-yilning kuzidan beri Madridning Atletico klubida o'ynamoqda. Hujumchi joriy mavsumda 23 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Futbolchining Madrid klubi bilan amaldagi shartnomasi 2023-24 mavsum oxirigacha mo'jallangan. Ronaldo Al-Nassrga o'tgandan beri ilk muammoga duch keldi. Al-Nassr hujumchi Cristiano Ronaldo Saudiya Arabistoniga ko'chib o'tgandan keyin birinchi muammoga duch keldi. Daily Mail nashrining yozishicha 37 yoshli markaziy hujumchi o'zi va oilasi uchun ovqat pishiradigan oshpaz topa olmayapti. Er-xotin uchun oshpaz Portugal oshxonasini, shuningdek boshqa xalqaro taomlarni ideal tarzda tayyorlashi juda muhimdir. Ronaldoning Saudiya Arabistoni klubi bilan shartnomasi 2,5 yilga mo'jallangan. Uning Al-Nassrdagi maoshi 200 million yevroni tashkil qiladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.